assalomu alaykum muhtaram prezidentim yana men murojaat qilyapman xullas meni yolg'onchiga meni bular bo'lmas gaplarni qo'shib gapiryapti degan gaplarni qilyapti va diloron va nima edi asadov ergash ular xudodan qo'rqmas ekan ular ularga nima deydi xudosi bas kelmasa bandasi bas kelolmas ekan gapirgan bilan bir ten ularga men o'shani sizga murojaat qilib qolar edim o'shalarga e'tiborli va shularni chorasini ko'r tarafga chora ko'rishlaringizni hozir shunchalik stress holasda holatdamanki gaplarimni ham nima deydi topolmay qolyapman shunchalik asab bo'lib nima bo'lib turibman lekin oldimdan bilib bilmay gaplarim uchun uzr so'rayman men ko'zim ko'rgan qulog'im eshitgan narsani aytib o'taman ha men uni alkash degan ekanman alkash deyman nechi marta spravkaga pechatga qo'l qo'yishiga mana shu bolam uchun olgan spravkam uchun borgan bo'lsam sasib araq hiqidi kelib turganini o'z ko'zim bilan ko'rganman bitta men emas butun qishlog'imdagilar biladi uni ichkiligiga ha ho'p birovni erini er qilib kirgizib yashab yuribdi deganim ham u to'ppa to'g'ri u uyolmaydi men nima uchun uy olishim kerak nima men unga o'xshab birovni erini yo'ldan urib kirib yashashim kerakmi u usnotni u ko'tarib yurgandan keyin men nima uchun uyolib u gapni butun xalqqa oshkor qilib chiqaman u kishini bi'lsa g'urriyatiga tegib qoldi u kishini oriyatiga tegib qoldi shunchalik oriyatli ekansan dilorom ishingni ham qoyillatib qo'ygin prezidentim oylik to'layapti otni kallasida oylikni olyapsan fotima moma va asadov ergash xotin qizlar rahbari fotima moma meni hayotimga ikki ming yetti ikki ming sakkiz ikki ming to'qqiz yengil yelpi qaragan meni hayotim bilan qiziq ey mana shu ayol keldi ishi tushib keldi shunga yordam qo'lini cho'zay deb bir vijdonam bir uh, nima deydi harakat qilmagan qancha qancha ko'z yoshimni to'kib borganman uyim joyim yo'q uysiz joysiz qoldim qizlik uyimda qoldim ikki akam oilasi bola chaqasi bilan deb aytganman hozirgacha shu ahvol hozirgacha shu ahvol lekin men mana to'qqiz yildan beri to'qqiz yildan beri musofirchilikda ishlab mana peshona termimni oqizib bolamga halol bilan yig'izib kelyapman shu vaqtgacha bir yildan beri qiynalib qoldim pandemiya vaqti qiynalib qoldim aytamanku gaplarimni ham yo'qotib qo'yapman oldindan <laughs> uzr so'rayman <laughs> lekin ha sizlar shunchalik halol bilan ishlar ekansizlar sizlarni gaplaring gap ekan mening gapim gapemas ekan men shuncha yig'lab borib ko'z yoshlarimni to'kkizib bosh egib borganimda qayerga qaradilaring meni shu vaqtda oilamni ushlab qolganlaringizda bo'lar edi mana shu e'tiborsizliklaringiz ishlamaganlaringizdan menga o'xshagan qanchadan qancha beva qanchadan qancha beva mani o'zimni shu yashab turgan muzrobod surxondaryo muzrobod tumanida qanchadan qancha beva va maktab yoshiga yetmagan ko'zi ochilib ko'zi ochilmagan qizlar tarbiz yutib qolgani qancha qanchadan qancha kasali bor otaxonlar onaxonlar aka uka opa singillar va yosh norasida go'daklar ko'zim bilan ko'rganman lekin men yolg'on ro'za oyiga yolg'on gapirmayman xudodan qo'rqaman yolg'on gapirishdan lekin mana shu qanchadan qancha yopib yuborgan qirra ishlaringizni qanchadan qancha qizlarni juormay qilganingiz sizni ishlamaganingizdan sizni no nima deydi bepisandligingizdan e'tiborsizligingizdan bu narsa chiqib kelyapti meni o'zimni mana shu терраторя uh, qishlog'imda xo'p shunchalik sizlarni ko'ngillaringizni sizlarni oriyatlaringizga oryat, tegib qo'yibman lekin men haqiqatni gapiraman to'g'ri gapiraman qanday qanda oyliklarni hazm qilib oshqozonga tiqqandan keyin ishlashni ham qoyillatib qo'yinglar xo'p men shunchalik gapiribman yomon gapiribman yaxshi qilaman gapirib to'g'ri qilaman uch oy ishlatib telefonimni kodini intindirmadi chiq hokim keladi chiq komissiya keladi telefon qilib chiqard chiqardi poyezd yo'lga olib bordi zebrni bo'yiga olib bordi birovni eshigi qolmadi birovni arig'i qolmadi birovni devori qolmadi birovda daraxti qolmadi da, qildim oxladim yig'ishtirdim musornigacha tozaladim minnat bo'lmasin qildim lekin lavz berdi erkak lavzini berdi o'sha dilorom hayitova dilorom ishga kirgizib joylashtiramiz dedi 9 yildan beri men na moddiy yordam na 16 yosh bolamga pul olmaganman o'zidan bilib meni o'rganib meni hayotim bilan kirib meni uyimga ostonahatlab kirib kelsa darvozamdan hayotimni biladida bular qayerdan bilsin men o'shanda ham qiynalib mana shu vaqtda ish so'rab borganimda lekin ishlaganman ish haqimni bersin 3 oylik ish haqimni bersin talab qilaman gapirgan bo'lsam hammasi rost hammasi to'g'ri ichadi ichadi birovni erini er qilib kirgizib o'tirib yashab o'tirgandan keyin u uyolas men uy kerakmi iolmayman xudodan qo'rqaman yolg'on gapirishga qani shunchalik ishlayapsiz ekan rais raisimiz ishlayapti ekan qani kasallardan xabar olsin qani yotib qolgan to'shakka mixlanib qolganlardan xabar olsin hurmatli prezidentim chora ko'rishlaringizni so'rayman hurmatli prezidentim iltimos qilib so'rayman bizlarga mana shu bironta korxona bironta ash nima zavodmi sexmi ochib berib qanchadan qancha odamlar ishli bo'lib qolar edi mana bunaqa bir birini ko'zini o'ymay bir biriga tosh otmasdan hamma o'zi bilan o'zi bo'lib qolarmidi qancha odamlar ishsiz qanchadan qancha qambag'alchiliklar chiqarib tashlanglar chiqarib tashlanglar hammaga sharoit qilinglar deb siz qancha qaror bildiryapsiz lekin bular b loyqayatlik loykay, qilyapti ishlashiga hech ko'nglim to'lmaydi bularni bitta men emas qancha odamlar lekin men chiqarib mana shu darajada olib kelib mana shu internetga chiqishda havas qilmaganman hech havas qilmaganman ikki ming yetti qizim bor o'n to'rt yoshga ketyapti bolamni joyi kelsa mana shu uyga janjalida yo bo'lmasa bir burchakka e, o'tirib qolganimda ikki yelkamni shunchalik qisamanki bolamni ko'ziga qarashga uyulaman o'zimdan o'tganini o'zim bilaman lekin majbur qildi bu narsaga majbur qildi shu darajaga olib borgan mana shularni e'tiborligidan men chiqib keldim qancha qancha qiynalgan kambag'al oilalar joyi kelsa nonsiz joyi kelsa ovqat yemagan kunlari bor odamlarni ko'zim bilan ko'rganman nima uchun shular e'tiborga olmaydiyu oh bularni endi ishini o'zicha o'zi ishlayapman o'zimcha xalqni ichiga kiryapman xalqni ichiga dardiga nima bo'lyapman deb o'ylaydida xudodan qo'rqsin ro'za oyiga kerak emas yolg'on gapirib yo'q narsani bor qilib chiqarishdan u narsani bizni ko'zimiz ko'rmagan prezident tarafdan prezidentimiz jo'natgan sovg'a salomlar qanchadan qancha pullar hammasi tanish bilish o'zinikiga tiqishtirgan bu aniq o'ziga tiqishtirgan mayli bo'lsin un, bir o'n o'n beshtasini kasali bor nogironi bor bo'lganiga bergandir qolgan pullar qani bevalarga pul ajratilgan lekin bitta bevani bilaman o'sha beva pul olmadi lekin shunga telefon qilib so'rabti pulni oldingizmi azador holida yo'q deyildi yo'q olganim yo'q olsam aytamanku deb telefon qilyapti yig'lab o'sha narsani ko'zim bilan ko'ryapman men chiqaryapman xalqqa chiqaryapman xalqim meni eshitayotgan bo'lsalaringiz ollohimdan qo'rqaman men agar yolg'on biron gapimga yolg'on ishlatayotgan bo'lsam ro'za oyiga nima kerak menga yolg'on gapirishdi <sighs> ko'ryapsizlarmi bizlarni shunchalik ko'zimizni o'yib ko'zimizga raisimiz asadov ergash bilan va dilorom va xotin qizlar rahbari fotima momani ish ishlashini e'tibor berib nima qilyapsizlarmi shularga chora ko'rishlaringizni uh, so'rab qolaman hokim bova qo'l ostingizdagi ishlayotganlaringiz ishlayotganlarga uh, chora ko'rishlaringizni so'rab qolaman iltimos qilib so'rab qolaman lekin meni yolg'onchi meni bu'xton gapiryapti demasin men bor ko'zim ko'rib qulog'im eshitgan narsani chiqaraman men chiqaraman men qaytmayman chunki ular o'zlari majbur qildi meni mana shu nimaga keltirishga menga teginmasin men o'zi shunchalik to'ydim bulardan shunchalik to'ydimki men shu darajaga yetib keldim meni eshitganlarga meni qo'llab quvvatlaganlarga mingdan ming rahmat deyman hamisha jonlaringiz sog' bo'lsin meni eshitib borayotganlaringizni agar o'sha yerda noto'g'ri yoki xato gapirgan bo'lsam oldindan uzr so'rayman lekin kuchli stress kuchli hayajondaman gapirishga majbur qildi gapiryapman sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. ro'za oyilaringiz bilan hammalaringizni chin qalbim bilan tabriklayman